Eşik takıladı, çıkıp açsayız prezident. Benimce anı ake oylegen yapı kimden karzın boregen ki prezident geldi. Mirshakar Fayzullayev ilk o'zbek stand-upchilardan. U faqatgina maishiy muammolarni hajv qilib kuldirmaydi. Uning hajvlarida ijtimoiy, hatto o'zbek hajvchiligida urf bo'lmagan yoki bir paytlar Julqinboy, ya'ni Abdulla Qodiriy bilan boshlanib, keyinchalik yo'q bo'lib ketgan siyosiy satira elementlari ko'rinadi. Albatta, uning auditoriyasi katta sahnaga eltadigan yo'lni o'zbek to'ylaridan boshlagan an'anaviy qiziqchilarnikidek katta emas. Ammo shu kunlarda Toshkentda o'tgan dastur va ijtimoiy tarmoqlardagi munosabatlarga qaralsa, kengayib boryapti. Yani ko'rish mumkin. Mendan nima deb so'raydi bittasi Mirshakar dedi. Mana shu televizor rostdan ham yosh bolalar tarbiyasini buzishi mumkinmi? Akam aytdim, siznikini ham. Sizni tarbiyasi ham buzishi mumkin. Chestno, agar televizor ta'sir qilmaganda butun boshli davlat boshqasiga hujum qilganda hamma to'g'ri qildi deb o'tirmasdi. Rossiyaning Ukrainaga qarshi urushi borasida O'zbekiston hukumatı sukut saqlayotgan bir paytda Ukraina haqida aytilgan har bir so'z bu sukutni buzishni anglatadi. Mirshakar misolda esa nafaqat stand-upchi, balki hukumatning neutral deb atalayotgan va ko'pchilikka tushunarsiz pozitsiyasi qarshisida o'zining fuqarolik pozitsiyasini namoyish qilayotgan faol vatandoshni ko'rish mumkin. Stand-up tomoshabin oldida sahnadan turib jonli ijro etiladigan komediya janri. Ijrochini komik yoki ko'proq stand-up artist deb atashadi. Ushbu janrda artist kichik hikoya, kuzatishlar, hazillarni qisqa lo'nda bir necha jumlalar bilan turli harakat va tovushlar vositasida ifoda qiladi. Bunday ijro istalgan joy, komediya klublari, festivallar, barlar, tungi klublar, teatr va oddiy kichik xos davrlarda ham ijro etilishi mumkin. Stand-up komik sifatida tan olingan ilk artistlar chiqishi 1940-yillarda Amerika Qo'shma Shtatlaridagi kichik ochiq teatrlarda boshlangani qayd etilgan. Keyinchalik Britaniya va boshqa g'arb davlatlari sahnalariga ko'chgan, ayrim davlatlarda komiklar sahna kostyumi va maxsus grimlarda ham chiqishni boshlaganlar. Va asosiysi hazillar o'sha odamni ichki tuyg'ulari, uni hozirgi ruhiy holati, uni qiynayotgan, uni shaxsan qiynayotgan qandaydir mavzular yoki maishiy qandaydir narsa shu bilan bog'liq chiqib, shu inson o'zini menligi orqali uzun ustidan yoki jamiyat ustidan o'zi orqali hazil qiladi. Buni shunisi bilan boshqa janrlardan ajralib turadi. Stand-up shunisi yaxshiki, siz shu o'zingizni qiynab yurgan, o'zingizni o'ylantirib yurgan narsalar orqali hazil qilasiz. Keyin bu aslida qiyin janr, boya aytganimdek yana bir bor takrorlamoqchiman. Hazil o'ylab topish kerak bo'ladi. Misol uchun siz bitta konsert bersangiz, 1,5 soat odamlarga gapirishingiz uchun 1,5 soatlik hazillar o'ylab topish kerak. Bizda og'ir, aslida unaqa yengil janr emas. Lekin shunisi muhimki, bu yerda siz zal bilan birga bir chiqasiz. Siz bu yerda o'zingizni his qilasiz. Jamoaviy yumor emas va siz bu yerda qanaqadir bir o'zingizni qanaqadir balki qaysidir ma'noda egoingizni ham oziqlantirasiz. Hammada u narsa ikkita, menda esa bitta. Bu qosh. Qoshlarim mani yagona muammoyim. Blogger Nozim Safariyning o'zi ham stand-up komik sifatida chiqishlar qilgan. Hozirgi yosh stand-upchilarning chiqishida Ukrainaga bosqindan tashqari mamlakatdagi ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy muammolar, gaz va elektr taqchilligi, elitar korrupsiya, hukumatdagi shaxslarga afillangan xususiy yoki qo'shma bizneslar, bozorda sun'iy narx navo va monopoliyani gapirayotgan yoki hech bo'lmaganda bunga nozik ishora qilayotgan qiziqchi yoshlar avlodi paydo bo'lganini ko'rish mumkin. Ha, Sardoba orzular shahri hamma yerdan ketishni orzu qiladi. Men ham yaqinda Toshkentga keldim. Ma'lumot o'rnida aytib o'taman, hamma Toshkentga o'qib kelsa, men oqib keldim. Men ismim Davlat. Bemalol qarsak chalib o'tirishinglar mumkin, chunki davlat tomonidan aytilgan gaplarga doim qarsak chalingan. Men o'zim qilgan xatolarimni bahonalar bilan juda ham ustalik bilan yopaman. Bunaqa qobiliyat bilan bemalol qaysi davlat tashkilotining matbuot kotibi bo'lib ishlashim mumkin. Viloyatdagi bolnitsalarga borib o'lish uchun boraman. Rost şuna soğuk. Mesistrin 1 milyon son oylik ola. 800 milyon son oylik ola. Keçes bile navbatçılık. Onge sizde soğukluğunuz başı giriyemez. Benim hazırlarım davlat bücretinden acilatılıyken maddi yordam yok şeydi. Maddi adamlar geçiydi barış kıyın. Yani köpçülük hazırlarımı ahir gibi payet çıkartken hakkıl kararlar yokşatışadı. Çünkü karakteri birini düşünmeyiz. Hazır mı bu ciddi yapar yaptı bunu. Adamlar yaşayıp dururken mahalle. 40 geldik. Ne amış Mirshakar xavotir olmayın, bu uylar sinosga tushgan. Fasad remont qilayotgan ekan qanaqasiga.
Hazır siz pulini to'lasangiz, biz men bilan buzib, o'sha katlovan qazib qurilishni boshlaymiz. Men aytdim-ki, to'g'risini aytding, sizlarni pora berishga ham pulingiz yo'qmi? Bu mavzular shu kunga qadar O'zbek konsert yoki boshqa davlat idorasi ruxsat bergan sahnalarda aytilgani ozodlikka ma'lum emas. O'zbek jamoatchiligida amaldagi prezident Shavkat Mirziyoyevning hokimiyatdagi umrini uzaytirish uchun O'zbekistonning bosh qomusi qayta yozilib, referendum o'tkazilishini tanqid qilganlar bungacha ham bo'lgan. Faqat bu kabi tanqidlar katta sahnada emas, balki ijtimoiy tarmoqlarda yangraydi. Toza, yaxshi hazillar olib chiqyapti, lekin shu bilan birga baribir bu ijodkorlarni qandaydir ko'proq maishiy masalalar bilan cheklanib qolayotganini aytishimiz mumkin. O'sha hazillarni ko'pi baribir o'sha kichik maishiy masalalar, lekin bu endi o'sha O'zbekistonda baribir bor so'z erkinligiga bo'lgan senzura yoki bo'lmasa ijodga bo'lgan ma'lum ma'nodagi senzura va mana shu katta tashqi bir umumiy senzura bilan birgalikda paydo bo'ladigan ichki qo'rquv, ichki senzurani natijasi deb o'ylayman. Bo'lmasa yaxshi bir masalalarni ko'tarib chiqadigan, bunga aqli, tushunchasi, tafakkur yetadigan ijodkorlar ko'p. Hozirga kelib stand-upchi qizlar guruhi ham paydo bo'lgan. Indira Miftaxova ularning eng taniqli vakillaridan biridir. Indira Ganti, первая девушка, премьер-министр в Индии. И я первая девушка стендап-комик. Зато где? В Узбекистане. Qizlarim yaxshi ketyapti. Ular chunki aktyorlikda o'qigan. Ular aktyorlikdan xabari bor, fundament bilimi bor. Hattoki rolni qanaqa ijro etishdi, nima qilib gapirishdi, sahnada qanaqa gapirishdi biladigan yoshlar qizlar chiqadi. Bugungi kun nafasini hozir stand-uplarga olib chiqishga harakat qiladi. Biz bugungi kun yodagi TikTokdagi, Vine'lardagi kulguli narsalardan bexabar bo'lsak, uni tushunmaymiz. O'rta savod vakillarida qiziqchi emas, qiziqchi bo'lib ayrim savodiylari, bilimlilari bor, iqtisodchilari bor orasida, o'qigan jurnalistlari bor orasida. Ularni gapirib eshitsangiz, ham mana oziq olasiz, ham gapiga tayini bor bu bolani, bilimi ham bor ekan deysizda. 30%ini bilimi bo'lishi mumkin, 70% orasida ekranda chiqib gapirishga, mikrofon ko'tarib davrada gapirishga, o'zini chiroyli ko'rsatishga, chiroyli gapirishga havas qilib yurgan bolalar qolgani baholim yo'qlarga nisbatan. Aslida stand-up komediya janri o'zbekcha aytilsa, sahnada yakkaxon qiziqchilik chiqishi o'zbekcha jamoatchilik uchun yangi hodisa emas, uning nomi yangi xolos. Bunday artistlar azaldan davlatning sahnalari, xalqning esa to'y va marosimlarida bo'lishgan. Qiziqchi, ba'zan o'rtakash yoki to'y boshlovchi, davra boshi, bularning hammasi omma oldida yakkaxon chiqish qiladigan, ya'ni so'zni o'ynatadigan. Bugunga kelib faqat o'zbek bolalari teatrlarida qoldi. Sovet davrida esa Rustam Hamroqulov, Hojiboy Tojiboyev O'zbekistonda mustaqillik yillariga kelib Obid Asomov va mana hozir Avaz Oxun kabi so'z ustalari tomoshabinlar mehrini qozongan. Ammo ularda siyosiy satira elementlari nisbatan kam. Prezidentlar va ularning oilasi, bosh vazir yoki boshqa davlat amaldorlari, O'zbekiston siyosiy elitasi va ularning qilmishlari tanqidi, mutoyiba yoki ochiq satirasi bu so'z ustalari chiqishlarida kuzatilmaydi. Ammo davlat siyosatiga juda nozik qog'ozga o'ralgan ishoratni taniqli qiziqchi marhum so'z ustasi Hojiboy Tojiboyevda eshitish mumkin edi. Kim kelishyaptimi? Kim? Traktorchilar, ichkariga olinglar. Ichkariga, ichkari uy boshmi? Kim o'tiribdi? O'qituvchilar, chiqar tashqariga hammasini. Chiqar! Traktorchilar marhamat ichkariga. Bu traktorchilarga haqiqatan ham qoyil qo'shay, bir xor bo'lgan kasb, bir ulug' bo'lar ekanda. Oliy ma'lumotli 5 yil o'qiganlar chiqarib olib, ketuvni bitirganlar olib ketyapti qaray. Yo, bitirmagan ham bo'lsa kerak o'shalar. Hojiboy Tojiboyevda o'sha men yo'q edi. Hojiboy Tojayev ko'proq xalq ichiga kirardi. Lekin uchini ham bemalol stand-up komik deb atasa bo'ladi va eng katta O'zbekistondagi stand-up komik edilar. Shu mardikor bozorga yaqin turadigan bir rus opamizni yuborgan kirol u vas robota не туда сурулармиш там аскивал. 10 лет все спрашивают, работа, какой работа может быть здесь? У вас работа есть, если есть, допто. И хайрят, какой работа, ты вот здесь стой, допто. Maşta turgun kim iş bormadı kese yol deb qaytarib olgan. Aytgan pulini beramandirmiş. Hozir Hojiboyning yo'ldan borayotgan va hatto unga birma-bir o'xshash deb olqishlanayotgan an'anaviy so'z ustasi Avaz Oxun ham ancha-muncha jiddiy tanqidlarni tilga olmoqda. Siz ishdan xursand bo'lib ketdingiz.
Beni tabrikle hatun. Beni işten haydaştı. İşten beni haydaştı. Beni işten haydaştı. İşten beni haydaştı. Sen hatırlayayım tam iskit. İşten hayda olgu adam şu çokursan buladı. Kursan bulamandı hatun kagallarını kamaştı. Mana şu adam umru davomida 9 tonna metal yegan ekan. Ne bo'pti bu logitoy? Mana bizda katta katta qurilishlar bo'lyapti. 100 tonna metal yuvayotganlar bor. Katta katta asfalt yuvarishyapti-yu. Men boshqasini ko'rsat-a. Aytdim, "Nech tezida ketyapsiz?" dedim. 65 75 ga chiqing, o'zlari rasmga olishadi dedim. Sizlarga ham kelyaptim, 18 million to'ladim, radaringa la'nat. Orqadan kelib qisib ketaveradi, yo'q, yuzdan kelib qisib ketadi. Ataylab qisib ketadi. Qisib ketgani yaxshi, ataylab qisib ketgani yomonda. Bugungi zamonaviy yangi qiziqchilar, stand-upchilar, ularning yo'li, ya'ni uslubi bilan avazoqning tagini tutgan katta avlod so'z ustalari o'rtasida jiddiy farq ko'rishadi. Farq shundaki, avazoqunda aksariyat materiallari mualliflik hazillari emas. Xalqdan og'izdan og'izga o'tib yurgan anekdotlar, latifalar, stand-upda esa siz o'zingiz o'ylab topishingiz kerak, o'zingiz orqali his kechma qilishingiz kerak, bir narsaga e'tibor berdim. Yoki e'tibor berganmisizlar, menga bir narsa qiziq deb mana shunaqa boshlanadi asosan. Avazoxonda bu siz aytgan an'anaviy qiziqchilik. U yerda avazoxon xohlagan eshitgan anekdotini chiqib aytishi mumkin. Stand-upda bu narsa qo'llanmaydi. Stand-upda bu narsa unaqa hurmat qilmaydi chunki mualliflik bo'lish kerak. U shunisi bilan u o'zini bir nimasi bor, go'zalligi bor. Bugungi zamonaviy dunyoda eng mashhur so'z ustalari aynan stand-up komiklardir. Yevropa va AQShda komediya janrining asosiy qahramonlari aynan ular. Ularning tobora keng ommalashayotganiga bir sabab bugungi virtual dunyoda hamisha gavjum ijtimoiy tarmoqlar taqdim etayotgan platformalardir. YouTube, Instagram va qator boshqa tarmoqlardagi live streamlar konsert zallari o'rnini oshig'i bilan bosmoqda. O'zbekistonlik yosh stand-upchilar ham bu platformalardan unumli foydalanishadi. Kumush knopka. Bizning kumush knopkamiz keldi. Buning uchun sizlarga katta rahmat. Mana dokumenti kim ishonmasa, lekin bu hech narsani bildirmaydi. Bu shunchaki bizga YouTube yuborgan narsa. Undan ham katta yangiligimiz bor. Menimcha, stand-up komediyaning boshqa yumoristik janrlardan asosiy farqi o'zi gapirayotgan masalalarga komikning shaxsiy munosabatidir. Bu gaplar komikning o'zi mutoyiba qilayotgan masalalarga shaxsiy pozitsiyasi, tuyg'ularini ifoda qiladi. Men birinchidan bu janr O'zbekistonda rivojlanib borayotganidan mamnunman. O'zbek xalqida juda mashhur yumorchilik an'anasi bor. Bu borada Xo'ja Nasriddinni eslashning o'zi kifoya. O'zbeklar zaki va donishmand. Shuning uchun stand-up rivojlanadi degan fikrdaman va tez orada biz yangi nomlarni eshitamiz. Это мудрые люди, остроумные, поэтому я думаю, что и стендап там расцветёт, и в скором времени мы услышим новые имена. G'arbda bu janr egalari erkin, ya'ni huquqiy jihatdan olinsa, stand-up komikning chiqishi uning shaxsiy fikrini erkin ifoda qilishi yoki erkin ijod qilish huquqi sifatida malakalanadi. Xalqaro huquq normalariga ko'ra buni taqiqlash mumkin emas. Toki stand-upchi boshqa bir alohida shaxsning shaxsiy daxlsizligi, erki yoki obro'siga, bundan tashqari davlat va jamoat xavfsizligiga zarar yetkazmaguncha. Ammo O'zbekistonda vaziyat boshqacha. O'sha stand-upchilar ham tegnomaydigan yo'nalishlar bu umumiy bir senzurani san'atga san'atdagi aksi ta'siri deb o'ylayman. O'sha hali ham ijtimoiylashib qolayotganini bir nimasi sababi so'zga bo'lgan, hazillarga bo'lgan buni hech kim inkor qila olmaydi. Senzura bilan bog'liq bir ish deb o'ylayman. Baribir ijodkorlar to'xtayotgani yo'q. Mana oxirgi eshitishim bo'yicha Oltin ovoz degan bir stand-upchilarni tanlovi saralashi bo'lib o'tgan va mana shu yerda yetishib kelayotgan yoshlar ham yaxshi-yaxshi bir hazillarni olib chiqqanidan xabarim bor. Lekin ular o'zini mutlaqo erkin his qilmaydi, aniq. Bu mani shaxsiy fikrim. Chunki baribir O'zbekistondagi so'z erkinligi darajasi o'zini erkin his qilishga yo'l qo'ymaydi, lekin mana shunga qaramasdan mana shunday mavzular boshlanyapti ekan, bu quvonarli. Lekin ular bu narsani menimcha ehtiyotkorlik bilan qilishga harakat qilishyapti. Chunki ular qayerda yashayotganini biladi, qanday oqibatlarga olib kelishini biladi.
Shunga erkin deya olmayman, lekin nisbatan erkinroq. Lekin ularda baribir sama senzura bor. Agar qo'yib bersangiz, stand-upchilarda ancha erkin mavzular bor. Erkin mavzularni ko'rmoqchi bo'lsangiz, katta konsertlarga emas, kichkina open mic'lar, ochiq mikrofonlarga tashrif buyurish kerak. Ochiq mikrofonlarda xohlagan inson qatnashishi mumkin. Sahna stand-up klub degan klub ochilyapti Toshkentda Yunusobodda. Xohlagan odamga vaqt beriladi, 3 minut, hech qanaqa redaktura yo'q. Hech qanaqa senzura yo'q. Chiqasiz, asosiy maqsad o'zingizni sinab ko'rasiz va o'zingiz materialingizni sinab ko'rasiz. Kulgili bo'lsa zo'r, kulgili bo'lmasa o'z ustida ishlaysiz. Eng katta yangiligimiz endi O'zbekistonda stand-up klub bor. Birinchi stand-up klub. Shu kunda O'zbekistonda stand-up komediya janri bilan professional shug'ullanayotgan ikkita studiya bor. Biri rus tilidagi komiklarni jalb qilgan va unda 10 ga yaqin ijodkor omadini sinamoqda, yana biri esa o'zbek tilidagi klub va unda 20 ga yaqin o'zbek komik professional darajada stand-up janri bilan shug'ullanmoqda. Hozirgacha bu ijodkorlar guruhi haqida na O'zbek konsert, na Madaniyat vazirligi yoki biror davlat mulozimi munosabat bildirgani ozodlikka ma'lum emas. Ammo o'zbekistonlik ijodkorlar va intellektuallar O'zbekiston hukumatining erkin ovozini bo'g'uvchi va cheklovchi amaliyoti bu yoshlarning ovozini bo'lmasligiga astoydil umid qilmoqda. Xullas, aziz bizni YouTube'da ko'rayotganlar, hozir bo'layotgan hazillar faqat zaldagilar uchun. Biz buni konsertdan kesib tashlaymiz. Yo, bu ishlaydigan sxema Islom Zo'r TV'da ishlagan. Bilaman-da.